Nós vos sugerimos a cor. Tu te chamarás Aurio na tu. Ai da alma e manitai han nomsu Aurio na tu. Ushau se ya mining. Ruhum nisil qal ghayyana Bull bas beyman qulaq salmayyana Tar yuglatu Bull bas beyman qulaq salmayyana Tar yuglatu Bazda aylab tavazey Qalsalar ko'p muhtaram Bulug jonim shu qilmay biror kor yig'latu Gul desam yonish yo'q Bulbul desam qonish yo'q Bunchalar har yig'latu Bunatib ruhimni aylab Bunchalar har yig'latu Ko'zlarimda shashqatardur Yoshlarim yo'lga qarar Yuqlamayman dilbani aqdushu Nozim studio Tun kechalar zor yig'latu Ayta olmayman nitay Ham nomusu ar yig'latu Hajratida kuydiru Ishqi yutida yondiri Hajratida kuydiru Ishqi yutida yondiri Ne sababtin bilmadim Ko'nglimni rano yig'latu
Nozim Studio. Ne sabahtın bulmadım gönlümü rana yola tur. Kıynadı buş beni. Kıynadı buş beni. Tüm kişiler zor yola tur. Ayta Tay han namusu ağır yolda dur. Ayta almayman tay han namusu ağır yolda dur.